Assalomu alaykum, hurmatli o'zbekistonliklar, hurmatli Shavkat Miromonovich. Murojaat qilishimda boisi xabarlaring bor. Toshkentda erkaklarimizni yig'ishtirib olib, soqollarini olishib, majburan qizdirib, shunaqalar bo'layapti. Hozir yonimda turgan bu insonning ismlari Jamoliddin Muhammad. Jamoliddin akani kecha Facebookda yozishlari bo'yicha ular kechki payt Malika bozoridan chiqayotgan paytlarida formadagi bir necha shaxs, ya'ni ichki ishlar xodimlari Shayxontohur tuman 4-sonli ichki ishlar bo'limiga olib kelishgan va bu bo'limda Jamoliddin akani soqollarini majburan qirtishlab tashlashgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadisda aytadilar, Ibn Umar roziyallohu anhu'dan: Xoliful mushrikina ahful shawarib va awful lihay. Mushriklarga xilof qilinglar. Mo'ylarni olinglar, soqolni qo'yinglar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ochiq oydin aytayaptilar, mushriklarni qilayotgan odatlarga teskari ish qilinglar, xilof qilinglar. Payg'ambarimiz aytganlar, man tashabaha bi qaumin fa huwa minhum. Kim o'zini bir qavmga o'xshatsa, bas u ana shulardan. Bas u ana o'shalardan. Qiyomat kunida kim bir kishi kimlarning orasida tiriladi? Kimlarni yaxshi ko'rgan bo'lsa, kimlarga o'xshashni xohlagan bo'lsa, qiyomatda ana shu. Assalomu alaykum, hurmatli o'zbekistonliklar, hurmatli Shavkat Miromonovich. Murojaat qilishimda boisi xabarlaring bor. Toshkentda erkaklarimizni yig'ishtirib olib, soqollarini olishib, majburan qizdirib, shunaqa ishlar bo'layapti. Blogerlarimiz jim, soxta blogerlarimiz, ularni duxi ham yetmaydi ularni gapirgani. Shu gapirishga nima qildim, jazm qildim. Bu erkaklarimizni majburlab oborib, soqolini olib, archilgan tuxumday qilib, majburan u inson huquqlari poymol bo'lmayaptimi, yetdi toptilmayaptimi? Men shu yerda Rossiyada yashayman. O'zimizni musulmon yigitlarimiz soqol qo'yib yuribdi, ruslar indamaydi-ku. Nimaga sen soqol qo'yib yuribsan, nima qilib yuribsan demaydi-ku ruslar. Qo'shnilarimning qizlari maktabga ro'molda lozim ishtonda boradi, indamaydi-ku. Nimaga ro'molda kelyapsan, nimaga lozim ishtonda kelyapsan demaydi-ku. Biz shu g'ayridinlarchalik bo'lolmadikmi? Nimaga endi biz har doim shu soqolga, qizlarimizni ro'moliga, lozim ishtoniga yopishimiz kerak? Abzamda yashashimiz kerak-ku. Xohlagan odam soqol qo'yib, qizlarimiz ro'mol o'rab, lozim ishton kiyib, Toshkent to'la geylar, shu geylarni yig'ishtirsalaring bo'lmaydimi? Besoqol ovozlarda erkaklarni soqoliga yo qizlarimizni lozim ishtoniga yopishavermasdan. Chidolmadim to'g'risi, u blogerlar hammasi jim o'tiribdi. Gapirolmaydi ham qo'rqoqlar. Gapiringlar, bunday olib chiqinglar shu temalarda. Nimaga bu erkaklar soqolini qirib tashlayapti? 666 qaror. Qizlarimiz ishtonsiz, ro'molsiz. Rossiyada indamayapti-ku ruslar. Nimaga ro'molda yurasan, nimaga soqolda yurasan, nimaga ishton kiyib yuribsan demaydi. Biz shu ruslarchalik emasmizmi? Hurmatli Shavkat Miromonovich. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Birodarlar, bu musulmon ummati mana bu oxirgi 2 asrda bir baloga giriftor bo'ldi. Bu balo shunaqa baloki,
musulmon bo'lmagan boshqa xalqlarga taqlid qilishlik balosi. G'arbga taqlid qilishlik balosi uchrab qoldi. Bu ko'r-ko'rona taqlid, birodarlar, odamlarni dindan, xulqdan, milliylikdan to'sib qo'ydi. Bu g'arblarning tushunchasiga ko'ra, dunyo bir marta beriladi, hayot bir marta beriladi, undan imkoni boricha ne'matlanib, huzurlanib qolishlik kerak. Bir marta berilgan hayotda huzur halovat qilib qolishlik kerak. O'shuning uchun hozirgi yoshlar birdaniga bo'lsa, hamma narsa bo'lsa. Bu ana shularni bergan targ'ibotining tushunchasi. Kattalar aytadi, "Bolam sabr qil, musulmonchilik asta-sekin, tez kelgan davlatdan." Bu ana shularni bergan targ'iboti, ana shularni bergan tushunchasining ta'siri. Ayrim o'zini aqlli deb sanaydigan odamlar ana shu g'arbga taqlid qilishlikni madaniyat, taraqqiyot belgisi deb biladi. Yarim yalang'och yurishlik, erkak xotinni aralashib yurishligi, behayo bir kinolarni, musiqalarni eshitishlik ularning nazarida shu narsa taraqqiyot, madaniyat deb qaraladi. Bunaqa odamlarni hayotiga qarasang, g'ami faqat tashqi ko'rinishi. Kiyimi, jihozi, uydagi bir qulayliklari faqatgina mana shu dunyosini obodonchiligi bilan band bo'lib qolgan. Bunaqa fikrda yashayotgan odamlar. Bunaqa odamlar shu dunyoda o'zida ham halok bo'ladi, oxiratda ham bir alamli azobga qoladi. Shubha yo'q birodarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam otalarga, onalarga farzandlarini islom bilan tarbiya qilishlik uchun kerak bo'lgan hamma ko'rsatmalarni qoldirib ketgan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum dedi Alloh taolo. Bugun sizlarni diningizni mukammal qildim dedi. Mukammal dinimizda hamma narsaga birodarlar mukammal suratda ko'rsatmalar bor. Mana farzandlarning tabiati, fe'li aynishligini ayrim sabablarni ko'rib chiqamiz. Ko'r-ko'rona taqlid qilishlik. Bu zamonimizda aniq ko'rinib turgan narsa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadisda aytadilar. Ibn Umar roziyallohu anhu'dan Xoliful mushrikina aqful shawarib va auful lihay. Mushriklarga xilof qilinglar. Mo'ylarni olinglar, soqolni qo'yinglar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ochiq-oydin aytayaptilar, mushriklarni qilayotgan odatlarga teskari ish qilinglar, xilof qilinglar. Payg'ambarimiz aytganlar, man tashabaha biqaumin fahuwa minhum. Kim o'zini bir qavmga o'xshatsa, bas u ana shulardan. Bas u ana o'shalardan. Qiyomat kunida kim bir kishi kimlarni orasida tiriladi? Kimlarni yaxshi ko'rgan bo'lsa, kimlarga o'xshashni xohlagan bo'lsa, qiyomatda ana shularning orasida tiriladi. Shunday bir yigitlarni ko'rasan, kuch-quvvatga to'lgan, nihoyatda bir qaddi-qomati zo'r, bilagi yerda ushlasa kindigini uzvoradigan bolalar g'ami tashqi ko'rinishi. Aynaydi oldida soatlab turadi. Go'zallik salonlariga boradi. Bor ekan shunaqalar. Qayerdan oldi bu narsani? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Laysa minna man tashabbaha bi g'ayrina." O'zini bizdan boshqalarga o'xshatganlar bizdan emas. O'zini bizdan boshqaga o'xshatganlar bizdan emas. Wala tashabahu bil yahud wala bin nasara. Yahudi va nasroniylarga o'xshamaydilar. To'ylarni qaranglar-da. To'ylar kimlarga to'yga o'xshayapti? Qayoqdan shunaqa bo'lib qoldi bular? Qayoqdan shunaqa bo'lib qoldi? Erkaklar erkak sifatida o'ziga bir o'xshashligi kerak. Ayollar ham ayol sifatida bir ayolga o'xshashligi kerak bo'ladi. Agar erkaklar ana shu ko'r-ko'rona taqlidga erishib, xotin sifat olib ketayotgan bo'lsa, xotinlar erkak sifat olib ketayotgan bo'lsa, bilinglarki bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yomon ko'rgan holat. Farzandlarning tabiati o'zgarishlik sabablari. Birinchisi taqlid dedik. Taqlid. Payg'ambarimiz aytadilar, "Laysa minna man tashabbaha bir rijal minan nisa va la man tashabbaha bin nisa'i minar rijal." Bizlardan emas o'zini erkakka o'xshatgan ayollar. Bizlardan emas ayollarga o'xshatgan o'zini erkaklar.
Shuning uchun yurish-turishimiz, kiyim-kechagimiz qaraylik, erkakcha bo'lsin. Erkakcha bo'lsin. Umuman musulmonlardan, ya'ni musulmon bo'lmagan xalqlarning urf-odatiga ko'r-ko'rona ko'ngil qo'yishlik, taqlid qilishlik yaxshi ish emas. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Imom Tavaroniydan bu hadis: "Laysa minna man amila bis sunnati ghayrina." Bizdan boshqalarning odatlarini qilgan kimsa bizdan emas. Bizi sunnatimizdan boshqalarini sunnatiga ergashganlar, bizi urf-odatimizdan boshqalarini urf-odatiga ergashganlar bizdan emas deyapti.